Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, gruppamizga xush kelibsiz. Siz bilan Shahzod Jumayev odatdagidek. Bugun kanalimizda o'tadigan mavzuyimizga sam va any degan so'zlarni o'rganib chiqamiz. Okay, ketdik. Xo'p. Birinchi bizga e'tibor beradigan narsa bir ikkita qoidalar bor. Qanday o'zbek tili tarjimasi, talaffuzi va ishlatish qoidalarini bilib olsak va misollarni ko'rib chiqamiz, oson tushunib olish mumkin. Okay, sam degani faqat pozitiv so'zlarda ishlatiladi. Pozitiv gaplarda ishlatamiz. Shuning uchun oldi deb plus qo'yib qo'yaman. E'tibor bergan bo'lsangiz, menimcha nechinchi darslarim ekan? 40-chi, 30-chi darslardami plus degani bu positive sentence degandan. Positive sentence degani o'zbek tilida darak gap degani. Darak gapda demak samni ishlatar ekanmiz. Agar minus qo'ysam deganda bu inkor degani deganda. Inkor gapni ingliz tilida negative deyildi. Okay, negatif. Tushunar mı ya? Sam pozitif de işlediler, eyni ise negatif de işlediler. Şimdi tercihimizde bunu sam degani bir qancha degani, eyni degani hiç qancha degani. Tushunar mı ya? Şimdi bunu talaffuzi sam deyiladi, bunikini ise eyni deyiladi. Eyni. Okay, şimdi yozilishi biraz boshqacha bo'lishi mumkin, ingliz tilida boshqacha yoziladi, boshqacha talaffuz qilinadi. Chunki sababi ingliz tilida 26 ta harf bor, lekin 40 ta tovush bor. Shu sababli. Okay. Davom etamiz, qani ketdik. Endi mana shu qoidaga asosan ikkita misol ko'ramiz. Okay. I am going to buy some clothes debdi. Men bir qancha kiyimlar sotib olmoqchiman dedim. To'g'rimi? Endi mana bu yerda sam ishlatdim. Undan keyin plus ot keldi. Ot keldi. Shuni hisobga qo'ying. Samdan keyin ot kelsa tarjimasi nima bo'lar ekan? Bir qancha nimadirlar ham bo'lar ekan. Misol uchun, mashina qo'ysangiz bir qancha mashinalar. Qalam qo'ysangiz bir qancha qalamlar. Agar telefon qo'ysangiz bir qancha telefonlar deya tarjima qilinadi mana shu yerda. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda pozitiv gap hisoblanadi bu gapimiz. Pozitiv. Tushunarli, inkor emas. Endi mana bu yerda ikki inkor gapni ko'rib chiqamiz. Qani inkor gapda sam ishlatilganmi yo'q, shuni bilamiz. Yoki any ishlatamizmi? Qani ko'raylikchi. I am not going to buy any clothes debdi. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda any clothes degan va sababi nima ya? Biz aytgandik, any so'zimiz faqat inkor gapda keladi degani, xuddi mana bu yerda kabi. Mana inkor not qo'yganman, demak inkor gap. Okay, tushunarli. Not bo'lganligi sababli any so'zimizni qo'ydik. Shu yerga samni qo'ysak to'g'ri bo'ladi? Yo'q, aslo qo'yish ilojisi yo'q, qo'ya olmaysiz. Tushunarli ya? Sam qo'ysangiz xato bo'lib qoladi, chunki biz inkor gap qilamiz. Bu birinchidan. İkincisinden ağız bana yap tercihime kadar ne diyeyim bana? Hiç kancı kiyim giyecekler de yaptı. Satıp olmakçı emas man yaptı. Demek hiç kancı kiyim giyecek satıp olmakçı emas man de yaptı. Uzbek dilinde. Tercihime şuna kabul oldu. İngiliz dilinde şuna kabul oldu. Bana any clauses'ke itibar verin. Demek any plus huddu bana some plus noun kegen kabı any plus noun keladı. Plus noun, okey? İkalasi strukturasi bir xil ekan, lekin ishlatilishi har xil ekan. Bo'ldi, mana shularni ko'rib chiqdik. Endi mana bu yerda ikkinchi qoidaga o'tamiz. Ikkinchi qoida qoidada nima degan? Okay, ketdik. Any bilan some deyapti, questionda qanday ishlatish kerak? Question degani savol shakli. Mana bu yerda misol uchun nima qildi? Minus degan inkor ekan, negativ ekan, plus degani pozitiv ekan. Endi mana endi question deganim uchun so'roq qilib qo'yaman. So'roq degani question degan. Okay, ketdik. Endi bir ikkita example ko'ramiz, keyin example'ga nisbatan qoidani to'g'rilab ketamiz. Is there any milk in the fridge debdi. Demak, bilingki, o'zbek tili tarjimasi nima aytibdi? Muzlatgichda deyapti. Hech qancha sut bormi? Biror bir sut bormi? O'zbek tilida any noz bir konkretna tarjimasi yo'q, lekin nima deyapti? Muzlatgichda sut bormi deyapti. Biroz bo'lsa ham sut bormi deyapti. Ya'ni kam miqdorda bo'lsa ham sut bormi deyapti. Keyin e'tibor bergan bo'lsangiz, any ni ishlatdik questionda. Lekin sam ham questionda keladi, lekin ma'lum bir miqdorda. Ikkita yo'li bor samni questionda ishlatishda. Tushunarli ya? Qolgan har qanday holat uchun any ni qo'yishingiz kerak bo'ladi. Birinchi holat sam uchun qarang. Samni questionda kelish uchun birinchisi taklif miqdorida taklif bersangiz, bo'ldi sam ishlatasiz. Savol bergan paytingizda. Keyin ikkinchisi
biror bir narsani o'zingiz uchun so'ragan paytingizda yana samlish ladas questionda. Endi o'shalarni ko'rib chiqamiz. Qarang nima deyapti. Hozir mana sam haqida, any haqida ko'ramiz. Birinchi navbatda qarang. Does he have any friends? Uni biror bir do'stlari bormi, bormi debdi. Endi mana yerda any keldi, ki any friends bo'ldi. Any plus noun bo'lib ketdi. Demak, bilib olingki, noun so'zimizda friend bo'ladi. Undan keyin s qo'shimchasini olgan. S qo'shimchasini olasiz, qo'shing, olasiz, qo'shmang. Okay. Keyin davom etamiz. Keyin pastda aytganimdek, samni dedim, agar taklif mazmuni kelsaz, biror bir narsa, biror kishiga taklif qilsangiz, question da savol bersangiz, samni ishlating dedim. Okay. Mana shu qoidaga yetib keling. Misol uchun aytaman, bunday deyman. Would you like some coffee dedim. Siz biroz kofe ichishni xohlaysizmi deyman. Savol beraman birinchidan, ikkinchidan samni ishlataman. Tushunarli? Mana shu paytda demak siz bilib olingki, would you like degan strukturadan keyin har doim sam keladi. Any emas. Okay, shuni hisobini olasiz. E plus bitta, samdan keyin plus kofe keldi. Kofeni o'rniga siz boshqa narsa qo'yishingiz mumkin. Ketdik, davom etamiz. İkinci qoidamiz samni qanday qilib question ishlatish kerak? Bu qoidamizda aytganmanki, hozir. Okay, aytgandimki, nima degandim? Ha, biror bir kishidan biror bir narsani o'zingiz uchun so'ra olsangiz, ana shu paytda samni ishlatish kerak question deganman. Okay, demak, ikkinchi qoidamizga misol tuzamizmi qara? Can you lend me some money dedim. Siz menga biroz pul qarzga berib tura olasizmi deb so'radim. Ingliz tilida. Endi qarang nima bo'ldi? Hozir mana yerda men sam ishlatdim, any emas. Nimaga? Sababi qarang, can you bilan boshlandi. Demak, siz bilib oling, yoki yozib oling, can you bilan yo'l savol bera olmanmi? Va undan tashqari o'zim uchun me deyapman. Biror bir narsani so'rab olmanmi? Men uchun so'ralganim uchun, o'zim uchun samni ishlataman. Any'ni emas. Anyini emas. Keyin mana shu ikkita qoidadan mana shu bir would you like, can you da qoidadan tashqari savol bersangiz, har qanday savol bo'lsa, u any qo'yishingiz kerak. Misol uchun mana tepada ko'rganimizda is there any milk in the fridge? Ya'ni muzlatkichda biroz sut bormi degan o'zbek tilida. Okay? Xo'p, mana shularda hozir birinchi kadrimizda, endi ikkinchi kadrimizda some any haqida yanada ko'proq ma'lumot beramiz. Okay, endi ketdik. Ikkinchi kadrga xush kelibsiz. Ikkinchi kadrda sam any haqida ko'proq ma'lumot o'rganamiz. Ketdik. Okay. Sam any ni qarang, aytayaptiki, sam any ni biz birinchi kadrda o'rgandik, mana naqa. Sam any plus noun degan shakli bor ekan, to'g'rimi? Mana shu narsani biz o'rgandik. Demak, sam yoki bir ikkalasidan bittasini qo'yasiz yoki any plus noun. Noun degan ot degani, biror bir narsa degani, to'g'rimi? Shu shaklni o'rgandik-da birinchi kalibda. Endi bizga xuddi o'shanga nisbatan zid. Endi mana shu ot kelmaydigan, noun kelmaydigan holati bor. O'sha narsani o'rganamiz. Men hozir bitta misol tuzdim, bu kamlik qiladi, lekin o'zingiz borib mana mavzuyimiz tepasida tashlab qo'yaman. Darsligimizni, mavzuni, o'tilgan mavzuni o'zingiz borib mustaqil ko'rishingiz mumkin. Sam any nounsiz, noun ishlatilmaydigan holati bor. O'zingiz bemalol o'qib chiqishingiz mumkin ko'proq example'lar bilan birgalikda. Faqat men bitta example tuzdim xolos. Okay, davom etamiz qarang. Demak, ko'rib chiqamizki, ot kelmagan holatini. Nima deyapti? Did you take any pictures debdi. Savol beryapti birinchi kishi ikkinchi kishiga. Siz bir qancha rasmlar oldingizmi, suratga oldingizmi debdi. Keyin ikkinchi kishi javob beryapti qarang. Jessica took some debdi. Jessica bir nechta oldi debdi. Ya'ni bir nechta surat rasmga oldi, ya'ni suratga oldi bir nechta rasm debdi. Ya'ni mana bu yerda qarang. Hozir demoqchi bo'lganim, qarang. Some so'zdan keyin plus biror bir noun kelmadi. Kelmadi. Bu bir. Bu mana shu qoidamiz bo'yicha kelgan. Ikkinchidan, mana tepaga e'tibor bergan bo'lsangiz, any plus pictures degan so'zimizga qarangiz. Any pictures degani bu degani nima degani? Tepali qoida. Any plus noun degan formulamiz birinchi kadrda o'rgangan strukturamiz bo'yicha kelyapti birinchi gapimiz. Okay? Shuni ham hisobga olib qo'yishingiz kerak. Davom etamiz. Keyin men tukka kelsam, misol uchun shuni ham eslatib ketay. O'zi birinchi shakli mana bu take, mana bu verb, mana bu hop, yozishga joyi yo'q-da, menga qarang.
Mamba hani take degani verb 1 degani, took degani verb 2 degani, taken bo'lsa mamba taken bo'lsa verb 3 bo'ladi. Bu jadvalni yaxshi yodlagan bo'lishingiz kerak, bularni verb 2, verb 3, verb 4 aslan bilishingiz uchun. Verb 4 yo'q, uzr aytvordim. Verb 1, 2, 3 la bilish uchun jadval zo'r suv qilib chiqargan bo'lishingiz kerak. Kechqurun kelib shuna uyg'otib verb 2 nima bo'ladi? Take desam, took deysiz kerak. Verb 3 desam, taken deysiz kerak. Ana shunday darajada kuchli bilish kerak. Davom etamiz, endi nimalar bor, nimalarni o'rganishimiz kerak. Qarang. Birinchisi something. O'zbek tilida tarjimasi biror-bir narsa degan, okay? Keyin ikkinchisi somebody. O'zbek tilida tarjimasi biror-bir kishi degani. Endi somebody ga sinonim bo'la oladi someone. Tushunarli, someone biror-bir kishi degani. Endi davom etamiz. Keyingi nimamiz? Anything degani anything degani hech narsa degani. Tushunarli, ha? Keyin anyone degani istagan kishi, biror-bir kishi degani. Yoki agar inkorda keladigan bo'lsa, ya'ni anyone. Anyone degani o'zbek tilida biror-bir kishi deganda, xuddi mana tepasiga o'xshab. Pastki ham anybody ham biror-bir kishi degani, mana ikkalasi ham sinonim, xuddi mana bu tepadagi somebody, someone ga sinonim bo'lgani kabi. Lekin somebody bilan someone mana shu so'zlarimiz mana bu anyone, anybody ga nisbatan farq qiladi ishlatish uslubi. Okay, ko'rib chiqamiz qani qanday ekan. Okay. Birinchisi, something ga misol tuzganman, qarang. She said something. U biror bir narsa dedi, deyapti. Biror bir narsa aytdi, deyapti. Endi something ga bu bir example edi, bitta. Qarang, something ishlatdik. Okay, davom etamiz. Keyingisi esa somebody ga bitta example. I saw somebody. Man biror bir kishini ko'rdim, deyapti. Okay, tushunarli, endi maqsaddan qaytmaymiz. Hozir men keyinchalik tushuntiraman, bir ikkita qoidachalar. Qarang, keyingisi anything example. She didn't say anything. U hech narsa demadi, deyapti. Demadi, aytmadi demoqchi. Okay, keyingisi anybody deyapti. Anybody. I didn't see anybody. Man hech kimni ko'rmadim. Demak, qarang, hech kim deb tarjima qilasiz. Anybody va anyone. Hech kim deya tarjima qilinadi o'zbek tilida. Okay, davom etamiz. Qaray, nima bo'ldi? Soni o'rgatay desa, misol uchun, see bu verb 1 bo'ldi, saw uni verb 2 bo'ldi, seen esa verb 3 bo'ldi. Buni jadvaldagi so'zlardan yodlashingiz kerak edi. Okay, bugungi o'tib beradigan mavzular mana shulardan iborat edi. Agar mavzuni siz ko'p hamma qoidalarni tushuntirdim, faqat mana bunda biroz example kam. Bitta tushuntirdim, bir dona. Demak, agar siz o'zi mustaqil o'qib chiqaman desangiz, tepada mavzuyimiz tashlaganman, bemalol borib o'qib, keyin video darsingizni ko'rishingiz mumkin. Yoki video darsingizni ko'rib, yana mavzuni o'qib kelib, yana videoni qaytadan ko'rishingizni ham taklif qilib qolaman. Sizlar bilan Shahzod Jumayev bo'ldi. Keyingi video darsingizda ko'rishguncha, bye bye.